Oldingi paytlarda shu darajada Marg'ilon shahrida odob kuchli bo'lgan ekanki, boshqa atrofdagi madrasalarda ham bitirgan, balki 4 yil 5 yil o'sha madrasalarda o'qigan, qo'lida oliy toifalik hujjati ham qo'lida bor. Lekin bir masjidga vazifaga jo'natishligidan oldin o'sha yerdagi mudarrislar Marg'ilon shahriga jo'natishadi. Marg'ilon shahrida bir istiqomat qilgin, Marg'ilon shahrida odob axloqda o'rgangin, Marg'ilon shahrida yurish turishlikni, muomalani, kiyinish madaniyatini, jamiyatda o'zingni tutish madaniyatini oldin o'rganib kelganda Marg'ilon shahriga jo'natishar ekan. O'sha yerda bir qancha istiqomat qilgandan keyin lekin joylariga qaytib borishsa, ne tayinlangan masjidlarga borib, ne xizmatni boshlashar ekan. Qarangki, bizim azim shahrimiz o'shanday ilm olgan insonlarga ham yurish turish, odob axloqni hammasini o'rgatadigan shahar bo'lgan ekan. Hammaga, butun yurtga namuna bo'lgan shahar hisoblangan ekan. Hozir bizlarga nima bo'ldiki, buni aksi holatlarni ham muhtaram azizlar eshitib qolyapmiz, ko'rib qolyapmiz.